Uh, accepting... birinchidan biz toliblarning alqoida bilan aloqani uzamiz deb bergan og'zaki va'dalariga ishonish bu xato ikkinchidan bu bir yerda gap faqat afg'oniston taqdiri haqida ketayotgani yo'q bu yerda g'arbga nisbatan ishonch va uning obro'si haqida gap ketmoqda ular biz kichik bir mamlakatga terrorizm ifrotiylik va alqoidaga qarshi kurashamiz deb kelishgandi hozirda ular bir savolni o'zlaridan so'rashlari kerak maqsad nima edi va unga erishildimi agar biz ro'yxatni moddama modda tekshirsak maqsadga erishilmagan toliblar al qoidaga aloqador deyapsiz lekin sizning hukumatingiz ham ular bilan duhada gaplashyaptiku lekin biz ularga amerikaliklar kabi osonlikcha ishonayotganimiz yo'q shuning uchun ular bizdan nafratlanadilar chunki biz ularga xalqaro, muhadara, xalqa xalqaro biz xalqa yani va mahalliy terrorchi tashkilot bilan ishlayotganlari dalillarini ko'rsatmoqdamiz qayerlarda muhodira modda korxonalarga ega ekanliklarini aytayapmiz. afg'on xalqi va xalqaro hamjamiyatga qanday qilib yolg'on gapirayotganlarini namoyish qilyapmiz biz mamlakat mustaqilligi xalqqa tegishli ekani va saylov orqali izhor etiladi deymiz ular mamlakat mustaqilligi yaratganga tegishli va u bir shaxsga nozil etiladi deb aytadilar agar buning mag'zini chaqsangiz ular ruhoniy diktator haqida so'z yuritmoqdalar demak ular bilan oson murosaga borish ana shu narsaga rozi bo'lishni anglatadi biz bunga yo'l qo'ymaymiz biz ularga muzokaralarda zo'ravonlikdan voz kechib siyosiy kuchga aylanish imkonini taklif qilmoqdamiz amriko toliblar bilan muzokaraga kirishib xato qildi deb o'ylaysizmi fikrimcha ular tanlagan muzokara yo'li muammoli ular bilan aloqaga kirishish xato emasdi lekin yirik yon bosishlar bu xato amerika bizga kelib besh ming tolibni mana bu asosda qo'yib yuborsangiz zo'ravonlikka chek qo'yadilar deb ishontirishdi biz ularga qo'limizdagi josuslik ma'lumotlarini ko'rsatdik bunday qilsak zo'ravonlik oshadi dedik mana o'shanday bo'ldi nimaga bu kabi yon bosishga borildi hech qanday natija yo'q. al qayda hozir mamlakati ne qadar kuchga ega? Bu yerda gap kuch haqida emas ular saflardagi odamlar sifat haqida ketmoqda al qayda Amerikaga 17 ta harbiy bo'lim yuborgani yo'q edi o'n yetti terrorchini yubordi xolos kichik bo'lsa ham samarali faoliyat olib boradigan mashqlardan o'tkazilgan nazoratlari ostida hududlarga ega guruhlari bor toliblar bilan hanuz yaqin aloqada tinchlik muzokaralari qanday ketmoqda qudrat bo'lishish haqida biron bitim bo'ladi deb o'ylaysizmi muzokaralar qanday ketyapti deysizmi toliblar amerikaliklar bilan kelishuvlarni mutlaqo o'zgacha talqin qildilar ular jahonda ikki yirik kuch bor deb o'ylaydilar biri Washington, boshqasi Taliban. toliblar Amerika bilan muzokaralarni ana shunday ko'radilar ularni ana o'sha osmondan yerga olib tushish vaqt talab qiladi bundan tashqari turli so'rovlar natijasida afg'on xalqining faqatgina o'n ularni qo'llashi namoyon bo'lgan muzokaralarda ana shu narsa nazarda tutilishi joiz va biz buni ularga aytmoqdamiz agar xalq siz tarafda bo'lsa nima uchun saylovga qarshilik qilyapsiz nimadan qo'rqyapsizlar qo'rqyapsizlartoliblardan qanday ishontirishni kutyapsiz zo'ravonliklar davom etayotgan manzarada ular bilan muzokaralarni davom ettirmoqdasizku to'g'ri <tuhra, tuhra> lekin biz haqiqiy ahvolni oshkor aytmoqdamiz biz ularga siz terrorchisizlar lekin ayni holda voqelik hamsizlar deyapmiz muzokaralarda ana shunga yechim topmoqchimiz deb aytayapmiz. De to sort of Agar sizlar toliblar bilan biron siyosiy kelishuvga erishsangiz britaniya kabi davlatlar ularni siyosiy kuch sifatida qabul qilishlarini kutyapsizmi muzokaralarda bizning bir muhim maqsadimiz muhim bir shartimiz bor saylov agar toliblar saylov orqali g'alabaga erishsalar va afg'on xalqi mening hukumatim emas toliblarni afzal ko'rsa men bu tanlovni hurmat qilaman ammo muzokaralarda men afg'on xalqining bu huquqini qurbon qilmayman. qilmaymanafg'onistonda tinchlikka erishish nima uchun shu kabi qiyin Well, it's our location. bu bizning jurofiy o'rnimiz bilan bog'liq biz juda yaxshi yerda joylashganmiz lekin yirik qudratlarning to'qnashuv joyidamiz va bizni hech qachon o'z holimizga qo'ymaganlar o'z holimizga qo'yishmagan